Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari, aziz yurtdoshlar. Xiva Elektroset ina darvozasi, asosiy darvozasi Arakda. Bu yerda bilasizlar, ikki darvoza bor. Sizlarni hozir bir zo'r оптом joyi olib borajakman. Dim arzon kiyimlar bor ekan. Ishi darvozadan kirganingizda ina Tima kafe. Mana burilimizdan ishi yo'lakdan boramiz. Ana aka ukalar оптом. Shu magazinda o'zingizga kerak bo'lgan barcha narsalarni xarid etsangizlar bo'ladi. Hozir qisqacha ko'rsatib o'taman narsalarini. Şəpkələrimiz hem geldi 15 bin somman zorları. Şəpkələr hammasi aksiya qo'yib berdik 15 bin somman. Aka ukalar оптом da ishindin baholar, azizlar. Bu boshlanishi qani, davom etavering esa, tovardim ko'p ekan. Şortlarimiz 10 ming, 15 ming, 20 ming. Yana tovarlarni ko'rsatmang, qaltirab tutdilar. 15 ming. Tovarlar. Ochilmoqda, tovarlar ochmak uspet bir minut. Ina tovarlar Assortimentim ko'p. xaltasi bilan turibdi, azizlar. Har ochib успеть bo'lmaydi. Носки larimiz ham bor. Arzon bahoda beradilar ekan. Ina Носки lar 410 ming so'mdan boshlanadi. Bizlarda 410 ming so'm. Yubkalaridan ham bor, xibilardan ham bor ekan. Keyin neler var yana? Limonli 25 yaş tushib qo'ydik dapalapasi. Ronaldo, Messi bilan. Short ham bormi? Hava shortiki bilan. 25 ming yana. Hava 25 Zo'r baho, ming so'm. azizlar, ishira kelaverasizlar. Xiva bir Futbolchilar sutkani 10 ming so'm, bombasi. 5 ming so'm aksiyada ko'pmi futbolchilarning zo'rlarni. 10 ming so'm. 10 ming so'm, 15 ming so'm, 5 Zo'r. ming so'm har xillari bor. Maykalarimiz ham bor yana. Maykalar ham 10 ming so'mdan boshlanadi. Еще trikolarni selengizni 25ga qo'yib berdik trikolar. Yozgi trikolar. 25 ming so'mdan assortimentlar hammasini 25ga qo'yib berdik trikolar ichida. Selen. Hammasi 25 trikolar. Ana. Hava 25 ming so'm razmerlarini. 25 ming so'm. Svetdan nima muammo yo'q, azizlar. Futbolchilar 15 ming so'm aynan zo'rlari 15 ming so'mga tushirib berdik futbolchilarni. Zo'rlarning 15 ming so'mman. Katta Оптом razmerdagi bahoda katta razmerdagi futbolkalar ham 15 ming so'mdan azizlar. boshlanadi bizada. Bu Eminning ko'ylaklar necha so'm? Bular 45 ming so'mman. Endi 100 yil 35. Keyin do'shalarimizni ko'rsatamiz ikkanman. Do'shalar ham bor aynan. Dapalapasda. Yeshil emasmi? Oy, do'shalar ham bor aynan, bormi? Do'shalarimiz bir xili. Mana do'shalar. Necha yasharlar bular? Bularni bizadilar bo'ladi yana do'shalar. Zo'rlari gel do'shalar. Necha so'm ekan? Bular 55'e tushirib berdik, aksiya qo'yib berdik do'shalar. Imanda 45 ming so'mlik ham bor keyin do'sha. Oho, zo'r. 45 ming so'mga tushirib tashladik. Siz hozir aytgan bahongizdan berasizmi yo undan ham kelishib bo'larmi ekan? Yo'q, bizada o'zi aksiya bahoda. Bo'ldi. Zo'r baholaringiz. Futbolchilar ishlarni 15ga qo'yib beramiz. 15 ming so'mga qo'yib berdik. Aksiyada. 15 ming so'm. Azizlar, Xiva Elektroset buyum bozori, aka ukalar, Ular Оптом 25. magazinına kelaverasizlar. Hamma narsa оптом bahoda. Joningiz sog' bo'lsin.